Ko'rinmay ketganingga ancha bo'ldi. O'zing aytgin, bu yog'i qancha bo'ldi? Eslab eslab gohi tanam muz qotsa, yurak yonib cho'g'idan qancha bo'ldi. Sog'inchimni Assalomu alaykum, hurmatli tortib hamshahrilar. buklasam, Navbatdagi obyektimiz Tuni Log'on qishlog'ida to'qondan bo'ldi. Toshgancha bo'ldi. Log'on qal'acha. Bosh yo'l ustiga 5 santimetrlik sert qilib Qanoatda majnunam mancha bo'ldi. Yevro gipsdan mana. Ko'rinmay Ishonchli va sifatli ketganingga kafolatlari bor. Juda mustahkam bo'ladi. O'zing aytgin, Darvozaxona bo'lmadi. qancha bo'ldi? Shart emas, mana mehmonxonamiz ustida. Mana usta akamiz o'zimiz. Assalomu alaykum, hamshaharlar. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, xudo xohlasa aytaverasizlar. Ishonchli, chiroyli, mustahkam qilib bitkazib beramiz. Sifatiga ham xudo xohlasa nima yo'q. Bexijolat, mana yaqinroqdan ham olib ko'rsating. Sifati mana chiroyli. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasiz. Mana usta akamiz o'zlari bor qilib beradi.